kursi haqdir kursi esa arshdan boshqa narsadir alloh taolo baqara surasida quyidagilarni si aytadi kursi uning kursisi osmonlau yerni qamragan odatda kursi mulkka dalolat qiladi shuning uchun ushbu üç jumlani ba'zi ulamolarimiz aytganidek allohning sultoni osmonlar u yerni qamrab olgan deb tushunsak bo'ladi aslida esa kursi va unga taalluqli narsalar binobarin ushbu jumla haqida ulamolarimiz o'zlariga yetgan dalillar asosida bir necha xil fikrlar aytganlar jumladan ba'zi ulamolarimiz kursini ilm deganlar shunga binoan mazkur jumlaning ma'nosi uning ilmi osmonlar yerni qamragan bo'ladi buyuk sahobiy abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu ushbu jumla ta tafsirida kursiy lug'atda ikki qadam ma'nosini anglatadi arsning miqdorini allohdan boshqa bilmaydi deganlar ushbu va shunga o'xshash boshqa rivoyatlarga asoslanib ulamolarimiz kursi arshdan boshqa narsa deganlar ibn jarir tobariy abu zar roziyallohu anhudan keltirgan rivoyatda payg'ambar alayhissalom arshning oldida kursi xuddi keng yerga tashlangan temir halqaga o'xshaydi xolos deganlar o'tgan ulamolarimizning ko'plari kursi arshni oldiga qo'yiladigan pog'onasimon narsa deganlar shularga binoan aqida bo'yicha mutaxassis ulamolarimiz biz allohning arshi va kursisi borligiga iymon keltiramiz bu ikki narsa odamlarning arshi taxti va kursisiga o'xshamaydi u ikkisining hajmi kayfiyati va sifatini faqat alloh taoloning o'zi biladi bizning esa ularni bilishga hojatimiz yo'q agar hojatimiz bo'lganida ollohning o'zi bayon qilib bergan bo'lardi deydilar